YouTube'dagi подписчик larimiz uchun zo'r narsa topdim. Yaqinlar bundan keyin mashina olaman deb yursangiz, men sizlarga elektromobil tavsiya etaman. Do'stlar, assalomu alaykum. Hammaga yaxshi kayfiyat. With House obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Ko'p bo'ldi YouTube'ga video joylamadik. Bugun xudo xolasa sizlarga videolarimizning orasida eng креативный, необычный videoni joylashga qaror etdik. Yaqinlar uchun. Xullas, do'stlar, qaranglar. Hozirgi davrda biza xohlasak ham, xohlamasak ham расход larimiz ancha ko'payib ketgan. Oddiy masalan, o'zimni mashinamni Onix Go'stibar, bu o'zi boshqa xo'jalik. Bu ham ikkinchi xo'jalik bo'lib turibdi-da. Qaranglar. Men 300 ming so'm yoqilg'i sarflab boradigan yere 45 ming so'm bilan boradi bu. 45 ming so'm yaqinlar. Bu degani ancha 255 ming so'm эконом etasizlar. Bundan keyin baribir эконом tarafimizni qarab boraverish kerak. Nog'a desa, usiz ham расход larimiz dim ko'p yaqinlar. Обзор imizdagi mashin Seres 5 mashina bo'ladi. Elektromobil 0 dan 100 ga 5 sekundda chiqadi yaqinlar. Batareyasi 80 kW. Undan tashqari oddiy 220 tokdan zaryadga qo'yaverasizlar yaqinlar. Hozir men sizlarga ko'rsatib beraman ina. O'zida зарядчик lari hamma narsasi bo'ladi mashinamizni ina. Прямо toka tiqib zaryad beraverasizlar. Agarda sizlar ko'chadagi, ya'ni быстро зарядка larda zaryadga qo'yadigan bo'lsangizlar, 40 minutda 80% gacha to'ladi mashina, 80% oladi. Bu degani 40 minutda sizlar где-то 400-500 km yurib tashlaysizlar 40 minut zaryadga qo'yib. Xullas, mashinamizni interyerine keladigan bo'lsak, ina salonni bir ko'ringlar yaqinlar. Бежевый salon, панорам tom, перетяжки кожа saloni, undan tashqari деревянный akvaprintlar hamma yeri. Панорам tom, сиденье larine keladigan bo'lsak, обдув, обогрев, massaj сидень, память сидень, hamma narsa bor. Orqalari как комфорт, biznes klass yaqinlar. Buna qaranglar. Полный hamma narsa solib, ina стаканчик lari. Agarda yaqinlaringiz bilan, oilalaringiz bilan sizlar uzoq safarga chiqsanglar, oh, orqada shunday muzikalar bilan, shunday musaffo osmonni tagida chiroyli, go'zal bo'lib bir hazatib, dam olishlaringiz ham dam olsa o'xshaydi-da bunday mashinalarda kezsanglar. Xudoyim hammamizga nasib etsin. Yaqinlar, shunday mashinalarni olish, minish, oilalarimizni aylantirib yurish, undan tashqari yaqinlarimizga sovg'a etish, ayniqsa dadamizga, og'alarimizga, ukalarimizga sovg'a etish hammani orzu niyatida bor. Xudoyim hamma orzu niyatini erishsin. Shaxsan sizlar qatorida o'zim ham shunday niyatlarim bor, ukamlarga, dadama mashina sovg'a etish. Xullas, mashinamizda shunday экономичный o'zida narsa ham bor. Как stabilizator degan narsa bu. Uyga o'rnatasizlar, tez beradi zaryad и undan tashqari эконом etib beradi. Hamma yer elektronika do'stlar bunda. Полный salonida 6 joyida kolonkisi bor. Zo'r beradi, diniq formatda. Undan tashqari 360 kamerasi bor. Bir zaryadlaringiz bilan 500 km, 550 kilometrgacha yurib bilasizlar. Полный elektronika mashinamiz. Bundan tashqari sizlarga бежевый salonlisini ko'rsatdim. Endi bu yoqda qora salonlisi bor. Do'stlar, bundan keyin полный elektromobillar o'rgansak ham bo'ladi endi yaqinlar. Xudo xolasa, bundan bu yoqqa elektromobilni davri keladi yaqinlar yana. Bu qora кожаный salon, haqiqiy o'g'il bolalar, jaydarilar uchun qora salon, qora etib minaman, тонировка larni olib bosib minaman deydiganlar uchun milliy цвет imiz ham bor yana, Dartman Blue цвет. Ha, eng yaqin yeri, eng zo'r yoqimli yerini aytadigan bo'lsam sizlarga, bizani yo'llara to'g'ri kelamaykan bay, Kitayni vazi boshqa demanglar. Xudo xolasa bemalol olib, ishida pul to'lamanglar. Просто kelib haydab ko'ringlar boshla, g'oltinglardan o'tirib ko'ringlar. 20 lik diski balonlarda puk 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 etib o'tib ketadi g'oltinglardan. Umuman g'olting bildirmaydi xudo xolasa. Birinchi baribir любой narsani проверка etasizlar-ku, bemalol проверка etaveringlar. Ina yaqinlar, hozir men sizlarga yana haydab обзор etaman. Qani bir bosib ko'ramizmi? Vuu! Vuu! Ey, yonaveringlar. Yomon yuriydi ekan mana bu. Yopishtiradi полный сиденье. Ma. Ses yo'q, шум yo'q. Endi baribir zamon talabi. Endi уже bundan keyin shu narsalarni xohlaydi odamlar. Ya'ni zo'r komfort narsalar chiqqan sayin komfortga intiladi odam. Bu ham shunday-da endi. Buna qaranglar. Беспроводной зарядчик lar ham bor do'stlar. Endi beri ikki dana подстаканчик joylari bor. Деревянный akvaprintlar ina. Перетяжки salon, monitorga qaranglar, 360 kamera. U кожа si ham как замшевый original кожа da ishlangan. Ro'llari ham dim yoqimlagan. Xullas, hammamizga nasib etsin yaqinlar. Buna qaranglar. Ustuna qaranglar, ustuna. Yomon chiroyli bo'lib turibdi. Hozir g'altinglardan bir haydab ko'ramiz, sinab. Endi g'alting yo'llarni topishimiz kerak bu yerda. Bir g'altingdan bir ko'rsak, xudo xolasa, dubirdatib zo'r bo'lar edi. Hozir men g'altingda haydayman. O ishonaveringlar. Ishoninglar, bo'lgani shu, xudo xolasa. Agar menga ishonmasanglar, bemalol shu mashinani kelib Vithouse nomidan haydab ko'ringlar. Ходовой larni bemalol 100% javob beraman, sizlar ham yoqadi. Nima desam, men har turli mashinalarni haydab ko'raman. Yine bu g'altinglardan o'tishlari dim yaxki, dim чётко yine. Birovlarning u yonidan keldik yine. G'alting tekshiramizda. 360 kamera полный hammarini ko'rsatadi yine. Hozir yana sizlarga g'altingda sal kattaroq haydab ko'rsataman yine. G'alting. Yine полный haydab botirman yine. Mashin miq. Haqiqatdan zo'r ekan yine. Do'stlar, yine yaqinlar g'altingda bemalol o'zim проверка etib turibman yine. Yine yaqinlar ko'rdinglar? Полный kelib haydab ko'rsanglar bo'ladi. Men o'zim 100% уверенный bo'ldim. Ходовой haqiqatdan zo'r. 20 lik diski balon turibdi, katta. Undan tashqari bizani yo'llara talaba javob berganidan keyin endi pul noloyiq bo'ladi hamma narsa. Lekin menga eng yoqqan yeri, adrenalin bergan yeri, emotsiya bergan yeri yurishi bo'ldi do'stlar. Hozir men sizlarga sal tagiga chiqing, bir bosib ko'rsataman. Nima bo'lsa bo'lsin, sadosi ketsin. Hey, bir bosalimini hozir shu ko'pirdan tushin, bir bosaman, xudo xolasa. Bir emotsiya. Yine qaranglar, bosdim, yetdi. Buna qaranglar, tezlikka yo'q. Ko'rdinglarmi? Haqiqat 0 dan 100ga 5 sekundda chiqadigan. Yomon yuriydi ekan lekin. Mashalloh. Yuqori qaranglar, osmon полный ko'rinadi. Tabiat qo'ynida ketaverasizlar. 100% kafolat, xudo xolasa. Endi meni o'zim ham sizlarga reklama etmasdan burun, sizlarga tavsiya etmasdan burun avvalambor o'zim yaxshilab xarakteristikasini o'rganaman. Nau bu, nau odamlar pul to'lasa, masalan, zarar bo'lmaymi, ziyon bo'lmaymi, kuri shuncha pulni to'laydi deb. Bemalol tavsiya etaman shu mashinani, Series 5 ni xudo xolasa olib minsanglar bo'ladi. Nima uchun deyjakman? Dunyo bo'yicha 150 dana elektromobil ishlab chiqaradigan zavod bor ekan, ya'ni korxona bor-da, firma. Shularning ichida endi 500 dan ortiq elektromobillarning sotilib turgan turi bor. 500 dan ortiq yurib turgan, xalqning ichida o'tib turgan elektromobillar bor, 500 dan ortiq. Shularning ichida top 30 talikka kiradi bu mashina, top 30 talik. Bu degani premium klass. Спортивный aytib haydasanglar ham bo'ladi, premium klassda haydasanglar ham bo'ladi. Hazatib to'xtamay minib haydasanglar ham, xudo xolasa sizlarga 100% talablaringizga javob beradigan mashin bu. 360 kamera, monitorlar, eng zo'r yerini aytadigan bo'lsam, mashina minasizlar, yaqinlar, mashina minasizlar, yine men mashina mindim. Bunda hech qanday, Bismillahirrohmanirrohim. Qaranglar, bunda hech qanday start stop yo'q do'stlar. Men kelib mindim. Qaranglar, tormoz dig'a qo'y, tormozni bosib dig'a qo'yib haydab ketaveraman. Start stop, kilitur degan narsa yo'q. Agarda men tushib turib mashinadan yetib qolaman, mashina deb o'zi o'chadi mashina o'zi. Ko'rdinglarmi, zamon nechik texnologiyalar chiqib yotibdi, novlarga erishib yotibdi. Xo'p, avarinkilar yuqorida ekan, sos knopkalari bor. Mabodo bu yerda qarasangiz парковка, bu yerda 2 dana подстаканчик, беспроводной зарядки. Bu yoq borlar ham, anchagina katta ekan yaqinlar. Eng yoqqan yeri endi bu panoramasi yoqdi lekin. Shisha o'zi zamon bilan deng yuraysizlar do'stlar. Xudoyim hammaga nasib etsin, chin yuragimdan. Shu videoga bir like bosib yaqinlarga tashlab qo'yinglar. Yaqinda mashina olaman deb yurgan do'stlarimiz uchun tavsiya beraman. U daraja qimmat emas ekan puli. O'zi asli sotilish bahosi bizani O'zbekiston растаможка пастаможка lari bilan 30 ming dollardan oshib kirib keladi ekan bu mashin. Lekin biza sizlarga ancha arzon beramiz undan. Ancha rasman arzon beramiz. Ya'ni 310 million so'mdan olsanglar bo'ladi. Xudo xolasa. Nechik variantlar bor deysizlar-ku, hammaga yoqadigan yeri bu. Nechik variantlar bo'lishi mumkin buni? Xohlagandek variantlaringiz bor, yaqinlar. Xohlagandek. Shu yerda pastda telefon nomerlarini qo'yaman. Sizlarga nechik variant yoqadigan bo'lsa, shu variantda kelishtiraveramiz. Xohlasanglar barter, xohlasanglar bo'lib to'lash, hamma variant bor yaqinlar, xudo xolasa. Men shunday aytib sizlar uchun kelishdim yaqinlar. Undan tashqari farlarına keladigan bo'lsak, farlari o'ta darajada go'zal. Kunduzgina ham men bu yoq tomonda o'zini ko'rsatib turadi, gestaku yap-yoqda aytib beradi sizlarning yo'llaringizni do'stlar. Kameralar yine 360 emmeda bo'ladi. Боковой larni orqadan ham yerda bo'ladi bu kameralari. Kapotni ko'rsatamiz. Kapot qaranglar. Bagajı 367 litr sig'imni oladi. Rasmiy katta. Bundan tashqari, yani kolonkalar ham bor ekan arkalarında. Bundan tashqari men sizlarga eldindan bagajı bor ekan. Yaptık, bo'ldi. O'zi hamma narsa ongsodlashib botir, yaxshi bo'lib botir yaqinlar. Eldin ham bemalol pomidor, bodring sop ketaverasizlar yaqinlar. Ko'rdingizmi? Orqasida eziladigan narsalarni eldina sop ketsanglar bo'ladi. Bunday kapotlarına qaranglar, o'zi amortizatorni. Buni ochib, ya o'zlarimizning mashina o'xshab bunday deb simini dirab yurmaysizlar yaqinlar. Shunday ochib berasizlar, o'zi ko'tarilib turaveradi yaqinlar. Eng yaqin yeri, Xudoyim shunday qimmat inomarkalarni pultlarini osiltirib yurish, ildirib yurish, ushlab podarka etib yurish hammamizga nasib etsin. Yaqinlar, faqat yaxshi niyatdaman sizlar uchun. Xo'p, disklarini aytdim, informatsiyalarni aytdim. 0 dan 100 5 sekundda chiqadi. 480 ot kuchiga ega, monitor, 360 kamera, hamma narsasi bor do'stlar. Xullas, bemalol tavsiya beraman, kelib haydab ko'rib, yoqsa bemalol bosib beringlar. Bundan keyin endi xohlasak, xohlamasak ham уже elektromobil yaqinlar. Meni o'zim ham Xudo xohlasa elektromobil olish niyatim bor. Olsam ham shunday mashina olaman. Sizlar ham tavsiya etaman yaqinlar. Xullas, обязательно videoga like bosib, bundan keyin mashina olaman deb yurgan yaqinlaringizlar, agarda sizni mashinangiz metan, benzin bo'ladigan bo'lsa, o'chirtda turib, po'chirtda turib yurmanglar. Ham ekonom tarafini qaranglar. Shuning uchun ham elektromobil bosib bersanglar bo'ladi. Ko'rinishi endi videoda bunday ko'rinmaydigan bo'lsin, chunki atak yonidan kelsanglar, eniligi, kattaligi rasmiy ajralib, kesib ko'rsanglar, kelib ko'rsanglar, Xudo xohlasa yoqtirib qolasizlar yaqinlar. Hammaga tavsiya etaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoga like bosib, eng yaqin do'stlaringizga tashlab beringlar.